بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تبارك وتعالى رسول أكرم صلى الله عليه وسلم أزلردن أزمز يرشلغمزن پیغمبر صلى الله عليه وسلم سنتلرگه موافق حياتمزن علب بارشلغمزن أوز بزگه موافق قلسن إن شاء الله. بگن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض صفتلرن ذكرن كلترمز كي aynan ummatimiz deb da'vo qilayotgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rishlikni iddao qilayotgan qavmlar aynan shu narsaga ergashsin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni sifatlarini, u kishini manoqiblarini hammamiz bilamiz, alhamdulillah. Alloh taolo o'zi ziyoda qilsin, bizni rasul akram sallallohu alayhi vasallamni hayotlarini o'rganishlikka rag'batimizni o'zi ziyoda aylasin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam asdaqu man takallam, yer yuzida gapirgan insonlarni eng sodig'i, borliqda gapirgan insonlarni, mavjudotlarni eng sodig'i. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni hayotlarida biron bir yolg'on ishtirok qilgani yo'q. Na mazahan, na jiddan, na boshqa. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni og'zlaridan faqatgina to'g'ri so'z chiqdi. Qaysi hayotni qismida bo'lishlaridan qat'i nazar, yolg'on so'z gapirganlari yo'q. Yolg'onni azginaginasi ham sodir bo'lgani yo'q. Yolg'on hattoki ishorat ham bo'lgani yo'q. So'zlarida, hayotlarida, jismlarida yolg'on ishtirok qilgani yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari yolg'iz qolgan holatlarida ham to'g'ri so'z edilar. Jamoat bilan bo'lganda ham to'g'ri so'z edilar. Dushmanlarni oldiga kirganda ham to'g'ri so'z edilar. Do'stlarni og'rida ham, oldilarida ham to'g'ri so'z edilar. Urush paytida ham to'g'ri so'z edilar. Salomatlik, omonlik paytida ham to'g'ri so'z edilar. Hech qachon yolg'on gapirmadilar. Hech qachon yolg'on sodir bo'lgani yo'q. Endi bugun ummatlikni da'vo qilayotgan inson, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'raman deb muddao qilib turgan inson qanaqa qilib yolg'on gapiradi? Qanaqa qilib biz yolg'onchi bo'lishimiz mumkin? Mu'min baxil bo'lishi mumkin. Mu'min qo'rqoq bo'lishi mumkin. Mu'minda boshqa xunuk sifatlar bo'lishi mumkin. Lekin yolg'onchilik, xiyonatkorlik, yolg'on gapiradi degan sifat mu'minda bo'lishi mumkin bo'lmagan, uni iymoniga halal yetkazadigan sifatlardan bittasi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotlaridan o'zimizni hayotimizga andaza olaylik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asdaqu man takallam, gapirgan insonlarni, gapirgan mavjudotlarni eng to'g'ri so'zi, haqni gapiruvchisi, gapirganda sidiqni gapirgan, har doim adolat bilan so'zlagan zot edilar. Biz ummatlar, ummati Muhammadiyya, Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatlari to'g'ri so'z bo'laylik. To'g'rilikni o'zimiz uchun kasb qilaylik. To'g'rilik insonning qadrini ko'taradi. To'g'rilik insonning sharafini ziyoda qiladi. To'g'rilik mu'minni iymonini belgisi hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam biz uchun namuna, biz uchun qudva, biz uchun ibratdirlar. Alloh hammamizni tilimiz faqatgina to'g'rilikni gapirishligini, yolg'onga rozi bo'lmasligini o'zi muvaffaq qilsin. Ertaga qiyomatda ham yuzimiz yorug' bo'lishligini Robbimiz Alloh taborak va taolo muvaffaq aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.